qirg'iziston shimolidagi tog'lar doyish eshitga yo'llanganlikda gumon qilinganlarning ayollari va bolalari boshpana topgan mintaqa bu suriya shimolidagi quruq va chang odamlar bilan to'la jamloqlardan anchayin farqli ular qariyb besh yilni o'sha yerda o'tkazishgan yo chegaralar bilan o'ralgan yot qadriyatlarga uyg'urilgan jamloqda alaykum vatanga qaytishga izn berilishdan oldin din olimlari tomonidan qirg'izistonda hayotiga qayta moslashish va diniy kenglik urg'ulangan majburiy darslar o'tildi oltmish kishiga yaqin ayollar va ularning yosh oilalaridan iborat guruh olti hafta mana bu qayta tarbiyalash markazida qoldilar ular shu yerda yeb ichib shu yerda tunashdi shu yerda o'qib ruhiy jarohatlarni davolash uchun yordam oladilar qaytganlarning eng kattasi fotima ellik yetti yoshda o'n yil oldin u erining ortidan turkiyaga borgan u oxirgi manzilga yetganda ilk eshitgani boshi ustidan uchgan qiruvchi u'choqlar ovozi bo'lganini aytadifotimaning <türk> eri voyaga yetgan ikki o'g'li doish eshit hududiga yetib kelgandan ko'p o'tmay vafot etgan u tez orada allaqachon qaytarib olib kelingan oilasi a'zolari bilan ko'rishadi men allaqachon nafaqaga chiqqanman ammo nabiralarim ta'lim ola olishlaridan mamnunman ular ilm fanni o'rganishsin dunyoni yaxshiroq tushunishadi ular deyarli hech narsa ko'rishmagan bu markazda hayot qattiq nazorat qilinadi ikki harbiy xavfsizlik halqi mavjud va mobil telefonlar taqiqlangan biz ham bu markazdagilar kabi qirg'iz xavfsizlik kuchlarining nazorati ostidamiz ayrimlar uchun hayotga qaytish qiyin bo'lsa jamiyatga yana qo'shilish undan ham mushkul elmira suriyada aldab olib ketilganini aytadi 18 ga to'lgandan to'rt kun o'tib u internetda tanishgan erkak bunga undaydi hozir u 27 yoshda va ona elmira uchun jamoaga qayta qo'shilish yangi bir muammo. muammoи mm is... bu yoqimsiz ko'pchiligimiz ular bizdan nima uchun qo'rqishlarini tushunmaymiz odamlar biz bellarimizda bomba qo'llarimizda qurol bilan kelishgan deb o'ylashadi unday emas biz xuddi ular kabi odamlarmiz oilalarimiz bor biz ham tinch va baxtli hayot kechirishni istaymiz qirg'izistonning aksariyat aholisi to'qson foizi o'zini musulmon deb biladi mamlakat diniy mutasiblikdan radikallashuvdan xavotirda ular doish eshit hayotiga o'rganishgan suriyadan qaytgan ayollar hamon hijob o'rab olishgan ular terror amallari portlashlarga qo'l urishlari mumkin men shunday deb o'ylayman menimcha suriyaga borgan hamma odam ham xatarli emas ammo ayrimlar hamon doish eshit is g'oyalari bilan yashayotgan bo'lishi va odamlarni bu yerda diniy mutaassiblikka tortishlari mumkin bu of xavotirlar va yillar davom etgan qizg'in bahslarga qaramay qirg'iziston not... doish eshitga qo'shilganlarni vatanga qaytarishda eng ilg'or davlat hukumat bu siyosat mamlakatni qanchalar baror ekanini ko'rsatishiga umid qiladi qiladialbatta bizning mazhabimiz -mash radikal emas kichik bir davlatmiz bir birimizga yordam beramiz hatto ular xato qilgan bo'lishsa ham o'zlari sog'inib kelgan vatanda esa bu ayollar va bolalar noto'g'ri qarashlarning yukiga bardosh berishlari kerak bo'lmoqda ammo hamon suriyadagi jamloqlarda qolayotgan ellik mingga yaqin kishidan farqli ularda yashash uchun ikkinchi bir imkoniyat bor